Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna sahlan idha shi'ta bi qudratika ya rabbal alamin. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khayr ya rabbal alamin. Allohim, mana shu musobaqaga ketgan futbolchilarimizga o'zini omad bersin, najot bersin. Ilohim, bu tarixiy bir voqea, butun dunyoga yurtimizni tanitishlikda Alloh ularga kuch quvvat berib, zafar bersin. Mana shu maydonga tushganda orqasida bizni duolarimiz, millionlab xalqni duolari ularga dalda bo'lib turishlarini, iymonlari mustahkam bo'lib, shijoat bilan yurtini, xalqini, vatanini sha'nini yuksaklarga ko'tarmoqliklarini Alloh nasib qilsin. Alloh o'zi yordam berib, tinchlik bilan, yaxshi zafarlar bilan, xursandchilik bilan yurtimizga qaytib kelishlarini Alloh muvaffaq qilsin. Allohumma solli ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar. Barakallohu.